Bugun Termiz shahrida davlatimiz rahbari tashabbusi bilan ilgari surilgan Surxondaryo tajribasi sifatida ma'naviyat sektorlari faoliyatini tashkil etish va hududlarda yaratilgan sektorlar bilan tanishish yuzasidan respublika seminari bo'lib o'tmoqda. Ayni daqiqalarda hamkasbimiz Marjona Toshmurodova jarayonlardan xabar berishga tayyorlar. Marjona, marhamat, efirdasiz. Katta rahmat. Davlatimiz rahbarining Surxondaryo viloyatiga 2023 yilda 16-17 noyabr kunlari qilgan tashriflari doirasida ko'pgina sohalarda yangicha burilishlar bo'lishiga va tizimlarda yangi qadamlar tashlanishiga sabab bo'ldi. Ulardan biri ma'naviyat sektorlarini tashkil etish va unda Surxondaryo tajribasini tashkil etish vazifasi ana shu qadamlardan biri hisoblanadi. Ma'naviyat bu insonning ruhiy va aqliy dunyosini ifodalovchi, uning huquqiy, badiiy, ilmiy hamda diniy dunyoqarashlarini o'zida namoyon qiluvchi tushuncha hisoblanadi. Davlatimiz rahbari ham Surxon vohasining boy ma'naviy merosini yuksak baholab, uni e'tirof etib, butun respublikaga o'rnak qilib ko'rsatdi. Shu bilan birgalikda targ'ib qilish vazifasini belgilab bergan edi. Unga ko'ra 5-chi sektor sifatida, tajriba sifatida barcha hududlarda, nafaqat Surxondaryo viloyatida, balki respublikaning barcha hududlarida ham ma'naviyat sektorlari o'z faoliyatini boshladi. Xo'sh, ma'naviyat sektorlarining asosiy vazifalari nimada? Ular qanday ishlaydi? Qanday foydali jihatlari bor? Bu haqda hozir biz Respublika ma'naviyat va ma'rifat kengashi Xorazm viloyati bo'limi rahbari Bekzod Abdurimovdan bilib olamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Mana sektorlar faoliyati bilan tanishdingiz. Keling, bizga dastavval ma'naviyat sektorining vazifasi, maqsadi, qanday ishlarni amalga oshirish, shu haqida qisqacha ma'lumot bersangiz. Mana davlatimiz rahbarining Surxondaryo viloyatiga tashrifi chog'ida mana shu Surxondaryo tajribasini, ma'naviy ma'rifiy ishlarni yo'lga qo'yishni, Surxondaryo tajribasini amalga oshirish bo'yicha topshiriqlar bergan edi va shu asosda Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi Surxondaryo viloyat hokimligi hamkorligida bu o'sha sektorni konsepsiyasi ishlab chiqildi. Ularda g'oyasi, mazmuni ishlab chiqildiki, bu mazmuni, uning konsepsiyaning maqsadi va muddaosi shundan iboratki, bu o'sha maktabgacha ta'lim yoshidagi, o'sha maktabgacha ta'limdan tortib to inson kamolotigacha bo'lgan davrda, hattoki mahallalarda, albatta mahalla u boshqa bosqichga kiradi, o'sha bosqichlarda umuman yoshlarimiz umuman tarbiyasi borasida tarbiyasini to'g'ri yo'lga qo'yish masalasiga e'tibor qaratish kerak edi. Chunki bugungi dunyodagi ro'y berayotgan mana shu globallashuv davridagi bugungi keskin jarayonlar, shuningdek bugungi dunyodagi siyosiy o'zgarishlarning shiddatli bir oxiri ko'rinmas bir jarayonlar ko'rinyaptiki, bu narsa, bu nima deydi, hammaning, o'sha yoshlarimizni har qachongidan ham sergak, ogoh bo'lishni, har qachongidan ham vatanparvar bo'lishni talab qiladi va vatanparvar bo'lishning o'sha eng katta nimasi sifatida bu albatta tarbiyaga borib taqaladi. Bir so'z bilan aytganda, ta'lim va tarbiya jarayonini olib borishda ma'naviyat sektorlarini yaqqol vazifasini ochib berish. Xo'p, bugun mana viloyatimizda tashkil etilgan ma'naviyat sektorlari faoliyatlari bilan tanishlaringiz, bog'chalarda, maktablarda bo'ldilaringiz. Viloyatda ma'naviy tajriba sifatida, o'sha ma'naviyat sektori tajribasida qaysi jihatlarni respublika bo'ylab ommalashtirish kerak ekan? Qaysi jihatlar sizlarni lol qoldirdi, yangilik bo'ldi? Bilasizmi, mana biz ertalabdan boshlab mana maktabgacha ta'lim muassasasiga bordik, xalq ta'limi, ya'ni maktabga bordik. Bugun mana hozir oliy ta'lim o'sha dargohidamiz, Termiz viloyat universitetidamiz. Bizni aynan bog'chada ko'rgan, menga alohida bir bo'lgan qiziqarli bir jihat shunda bo'ldiki, bu alla masalasi. O'sha bolalar uxlash paytida alla eshitilishi. Biz buni ham qilgandik, lekin buni tizimli ravishda bugun aniq bir o'sha ham bir bog'chada qilinishi, bu rejaga kiritilganligi, bu menga juda ma'qul bo'ldi. Undan tashqari bolalarda ko'proq bog'chada bu ta'lim emas yoki chet tillar emas, bugun maktabgacha ta'lim muassasasida bugun tarbiya berish masalasiga e'tibor qaratilishi va shuningdek eng katta masala bu maktabgacha ta'lim tashkilotlarini badiiy jihatdan, mazmunan jihatdan bezatilishi. Bu nima deydi? Barchasi o'sha talablarga mos ravishda tashkil etilganligi. Katta rahmat sizga. Eslatib o'tamiz, ushbu tadbirda, seminarda Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri va viloyatlar hokimlarining yoshlar siyosati, ijtimoiy rivojlantirish, ma'naviyat, ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosarlari hamda Respublika ma'naviyat, ma'rifat
markazi hududiy bo'linmalar rahbarlari, hududiy maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmalari va boshqa aloqador tashkilotlar mutasaddilari ishtirok etishyapti. Tadbir hali davom etadi, mahallalarda ham bo'lib o'tadi. Dasturlarimiz orqali ularning barchasini yoritib borishga harakat qilamiz. Rahmat. Surxondaryo viloyati Termiz shahrida bo'lib o'tayotgan ma'naviyat sektori faoliyati bo'yicha seminar jarayonlari bilan yaqindan tanishdik. Dasturimiz davom etadi.